Çalıyoruz tuğlara bari bursa, vakitlerimiz saatte kumaş varken sabahlarda kumaş gelişler bozulur bolatı tuğlara bari bursa. Farazız mehmonu xonadonu mana shunday to'ylardan, yaxshi kunlardan, shodiyona ayyomlardan hech qachon arimasin. Har kim o'z tashvishi bilan band. Turmush qozonida qaynab yotamiz. Kechagidek o'zimiz farzand, mana bugun farzandlarga ota-onasiz har birazim mehmonu xonadonu mana shunday to'yxona, murodxona, chillaxona bo'lsin-ya. Raqamimizga keltiramiz tashrif buyurdilar albatta va fotosessiya jarayoni tugagan bo'lsa, Anvar aka Sobir Ruhxon davramiz markaziga taklif etamiz. Albatta, shogirdingizga bo'yi ashullar aytdingiz, to'ylaringizga muborak bo'lsin. Lekin endi bunga tabriklash uchun so'z savatini sizga beramiz. Marhamat. Rahmat. Chamolam kelsam, rahmat. Sağ olasiz. Inoyat, katta rahmat. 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 Menimcha biz san'atkorga bundan ortiq baxt bo'lmaydi. Sababi aziz o'rtoqlar, men ham to'yni boshlab aytdim. Atamurod juda ham mehnatkash edi. Imonli edi, ibodatli edi. Misol uchun har kim shunday kuyov bo'lsa deydigan arzi degan edi. Men o'zim shunga qadar qizim bo'lsa shunga berardim. To'g'ri. Haqiqatan shunga arziydigan yigit. İlahim, bundan shunday yigitler, shunday qizlar, shunday sulolar İlahim dunyoga kelsin, ota-onalarning rohatini ko'rsin. Xudo xolasa ustozlarning yo'lini berib sen ham katta-katta sahnalarda chiroyli konsertlar qo'yib, chiroyli ishlar qilib ustozlarning yo'lini berib, sen ham shogirdlaring shunday e'zozlab, ulug'lab shunday kunlarga olib yetkazsin. Ota-onang baxtli inson, mana shunday o'g'li bor. Men otangga ham aytdim, chiroyli yigit tarbiyalagansiz. Ming rahmat sizga. Otaga buni eshitish eng baxt. Shunday farzand tarbiyalabsiz. Rahmat deyish baxt bu, ota-onang shuni eshitishi. Xudoim doim ota-onangga shunday duo olib yuradigan, ota-onang seni orqangdan shu rahmat eshitadigan bir chiroyli umr bo'lsin. Senin Xudo xolasa farzandlarim shunda senga rahmat aytaman. Xudoim ko'da o'tirgan hammani qizlari shunday chiroyli kelin bo'lsin. O'g'illari shunday kuyov bo'lsin. Xudo xolasa to'yxona, murodxona Atamurodjonni kelasin mana chiroyli bir qo'shaloq o'g'illari, farzandlari bo'lganda shu oilani yana tabriklab besh to'y bilan inshaalloh kelish hammaga nasib etsin. Amin. Alloh Parvardigor yuzingni yorug' qilsin. İlahim, ustozlarni yo'lini berib, shu Xorazm san'atida o'zingni o'rningni topib, sen ham san'atda umr yo'lida Xudoim katta-katta muvaffaqiyatlarga erishishingni Allohning o'zi senga yor bo'lsin. Ota-onangning duosini olib, shularni Xudoim Parvardigor sen ham halol mehnat bilan umralarga, hajlarga kuzatib shularni duosini olib o'tirish senga nasib qilsin. Allahümme salli ve sellim ve barik ve rahmetike ya erhamer rahim. Rahmet. Bir de kursam oldum. Salam adım. Baklı bölümünü dinle.